kadar ismi şeriklerini doğru yazamız. Bizde bazıları olup anıklandı benimçe. Neyse yıldızlı mehman. Assalamu alaikum Rayhan. Ama gel, assalamu alaikum. Hayırlı ki, bana kuvvet kılandık. Sivaz yaşı mı? Zor kaması. Hayır bir yol aldınız Rayhan. Ya, bu. Bana. Toyge. Kızmatke. Kızmatke. Cüneyim kursamadı. Rayhan, biz sizin vaktinizi kop olmamız. Taşkent Index Instagram akkauntida siz hozir. Meni savolim esa mashinalar haqida, chunki bizning hamma obunachilarimiz mashinalarni yaxshi ko'rishadi. Birinchi, o'zingiz sotib olgan mashina qanday rusumda edi va uni rangi qanaqa edi esingizdami? Первая машина, которую вы купили на свои деньги, какого цвета она была и какой марки? Мен әкелмен дегенде футболды, футбол майданда әкеп кетіп, жоқ деп жауап берген. Мен ғойын анықтаймын, қазір мен жиналдым. Привет, Райхан, мені бір бірден бірге сұрағыңыз ішіңіз, Райхан. Бірінші өзіңе сатып алған машина. Первая ваша машина. Nexia Son, Son mı Sons? Kanaka doğru kuradık. Nexia Sons. Kredi aldım. Ray, kumuş rengi o gel. Kumuş rengi, yani kumuş metalik rengi de. Şeribu, kanaka kuradı. Orındıkları püştü, çıkıl bilen bize tılgende, gel adışmasam. Adışmadım ha? Розовый боген. СМД, СМД. Нечи хайдарингис Nexia Sons? А? Нечи хайдарингис? Сколько лет вы водили эту машину? СМД, ее Тор Ельмановича. Михаил, это точно. Қазы машина дейі расыз, бәнім үшін айнан шу маркан тәнләдіңіз, әгер әдәшімесам, электрокарды тоқтадыңіз, Nima uchun elektrokar? Benzindan charchadim. Benzindan charchadim. Nahotki benzin qimmatlik qildi. Qimmat i тоже неудобный, keyin ko'p erkak kishilar zapravkada. Aha. И очередь, очередь манда вақт йўқ деди. Шунинг учун ҳозир Чунки, прям ухта заряд. Кайсы автомобиль маркасын сатып алдыңыз, электрокар, кайсы бренд? Бренд, яхшы бренд, этмейман, яхшы бренд, этмейман. Прямман довольныйман, ума претензия йо. Хаммаге маслахат бераман, электромобиль, жудым зор. Judayam zo'r. Bitta zaryad olsa qanchaga yetadi? 2 kilometrga yetadi. 500 manimcha. 500 kilometrga yetadi. Bir marta где-то 10 kunda. Aha. Bir 10 kunda bir marta quvvatlantirasiz mashinani. Shunaqami? Demak, hozir benzin yoqib qo'yish shoxobchalarini Rayhonni uchratmaymiz. Rayhon uyida mashinasini quvvat oldiradi va Toshkent ko'chalarida chiroyli bo'lib yuradi. Adashmadimmi? Rayhon, eng yaxshi ko'rgan brendingiz mashinalar ichida? Eng zo'ri. Eng zo'ri. Mercedes mana. Yana masalan. Yaxshi eshitilmayapti. Eng yaxshi, eng chiroyli mashinalar brendini sanab o'ting. Masalan, menga Lamborghini Urus yoqadi, Bentley Bentayga yoqadi, BMW, Audi modellari. Sizda ham bormi shunaqa yaxshi ko'rgan brendlaringiz? Agar Lamborghini Urus elektro bo'lsa, tagida Demak, yangi mashinangiz Lamborghini Urus bo'ladi, elektrokar. Biz buni sizga chindan tilab qolamiz. Rayhon, vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Va mashinangizga rahmat.
Omad yor bo'lsin sizga. Taqdimni Safarbek bozoriga tashrif buyuring va albatta biz sizdan bog'langanimizdan juda ham xursandmiz. O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Rayhon G'aniyeva edi biz bilan jonli efirda. Ularga minnatdorchilik bildiramiz va suhbatdan bilib oldikki, birinchi mashinalari kumush rangli Nexus ons bo'lgan ekan. Hozirgi mashinalari esa elektrokar. Menimcha yurtimizning progressiv zamonaviy insonlari allaqachon elektrokarlarga o'tish kerakligini tushunishdi va mana Rayhon birinchilardan bo'lib hozir Toshkent ko'chalarida elektrokarda mazza qilib sayr qilib yuribdilar. Biz ularni tabriklaymiz va albatta sovg'alarni ulashda davom etamiz. Eslatib o'taman, elektrokarlarni bizning bozordan topishingiz mumkin. Rayhonga minnatdorchilik bildiramiz. Sog'ing, vaqt ajratganingiz uchun tashakkur. Sog' bo'ling, rahmat kattakon.